Assalomu alaykum, qadrli Artnur jamoasining kuzatuvchilari, muxlislari. O'tgan safargi videolavhamizda aytib o'tganimizdek, ishlarimizni keyingi qismlarini video ko'rinishda sizlarga havola qilamiz degan so'zimizga sodiq qolgan holatda keyingi ishimizni, ya'ni mana bu birinchi bosqichi bitgan ishimizni sizga azgina ta'riflab beramiz. Hozirgi paytda buni relyefi bitdi. Sujetini ko'rib turibsizlar. Tog'lar, hayvon birinchi bilan bir uchatka mana gullar bilan bezatilgan.
mahsulotlar haqida aytib o'tganmiz. Rodben, satin, gips hammasini aytib o'tilingan. Endi keyingi bo'ladigan bosqichimiz hozir mana hammasi tayyor, quridi. Ish qurigandan so'ng endi bunga gruntovka sepamiz. Gruntovka sepilgandan keyin oldin oppoqqa bo'yab olamiz. Oppoqqa bo'yab olganimizdan keyin sekin buni kartina ko'rinishiga olib kelamiz. Xudo xolasa u ko'rinishlarni albatta keyingi bosqichlarda sizlarga ko'rsatib havola qilib boramiz. Hozirda ish jarayoni shotgacha yetib keldi. Endi rang berish, gruntovka oq bo'yab olganimizdan keyin rang berish jarayonimizni alohida yana video ko'rinuv holatida sizlarga taqdim qilamiz. Kuzatishda davom eting. Birinchi bosqichi nihoyasiga yetdi azizlar. Ikkinchi bosqichini kutib qoling. Salomat bo'ling.